Hammaga assalomu alaykum, sizlar bilan har doimgidek Vorin PUBG. Bugungi videomizda naqd 10 ming UC'ga open case qilamiz. Albatta, videoni boshlashdan oldin bir dona like va bir dona obuna bosib qo'yish esingizdan chiqmasin. Demak, like va obuna bosgan bo'lsanglar, videoni boshlaymiz. Qani, ketdik. Mana, akkauntga kirib oldik. Akkauntimizda salkam 10 000 UC bor. Xo'p, birinchi bo'lib yangi kelgan Ultimate'ni ochamiz. Birinchi bo'lib 10 UC ga ochib ko'ramiz. Так, shu monetasi tushdi. Endi сразу 10 talik ochib ko'ramiz. Так, granata tushdi. Yo'q, granata olgan ekanmiz. Так, yana 10 talik. Ketdi, qani. Hech bir tushmadi. Так, yana bitta 10 talik. 2x, aynan 2x tushdi. 2x unga kerak emas lekin. Так, yana 10 talik. Давай. 2x kerak emas, 2x beradi. Давай yana. Давай, PUBG. O, yaxshi, katta material. Garantda material olib qo'yamiz, kerak bo'lib qoladi. Tak. Ultimate qanchaga olsa yetamikin? 6 tagami? O, yetadi, yetadi. Parchasini olamiz, kichkinasini. Так, bundan bitta admin qilamiz. Bo'ldi, уже yetdi, ultimate tayyor. Assalomu alaykum, yangi ultimate. Muborak bo'lsin. Так, ultimate'ni oldik. O'zi akkauntda o'zida 5 ta katta materiali bor edi. Akkaunt egasi ochgan buni. Так, bu yerda endi shutga o'tishimiz kerak. Ozgina shutni ham ochishimiz kerak. Shutni ochamiz. Shut olingan, bir nechta mifik ham ochilgan. Сразу o'ntalik. O'ntalikda shut tushib qolsa ham 3 ta material keladi. Так, nima tushdi? Ha, garantdan tushdi, garant, garant. Bu ham zo'r lekin. Yaxshi. Yana bitta o'ntalik. Давай. Shutni ber. Ha, shut emas, bitta kuchaytirilgan qurol ber, kuchaytirilgan qurol. Так, nimadir berdi. Groza, yaxshi. 4x DP. Yaxshi, open case bo'ldi, omadli bo'ldi deb o'ylayman. Video yoqqan bo'lsa, albatta videoga like va obuna qo'ydi. Endi bu yerda sekingina Shvetsiyaga olaveradi. Akkauntda egasi aytgan narsalar hammasini olib bo'ldik. Albatta, bu video yoqqan bo'lsa, bir dona like va obuna bosib qo'yish esingizdan chiqmasin. Sizlar bilan Forum PUBG bo'ldi. Hammaga xayr.